Nimaga minnatchilik qilyapsiz, aka? O'zining bor. Nimaga aytgansiz qul deb? Qayerda? Qul. Qayerda qul? Qul. O'zbek qulmi? Конечно, va Korxona rahbari o'zbeklarni qul deb atadi. Samarqand shahridagi gilam yuvish korxonasi rahbari o'zbeklarni qul deya haqoratladi. Uz24 uzga kelib tushgan murojaatga ko'ra, shu korxonada ishlagan yigitga 7 oy davomida maoshi berilmagan va korxona ishchidan 30 million so'm qarz bo'lgan. Ishchi yigit korxona rahbaridan maoshni so'raganda, rahbar "O'zbeklar qulsanlar" deya pulni to'lashdan bosh tortib, uni korxonadan chiqarib yuborgan. Mana menga shunday isbotlab bersangiz bo'ldi, Mana aka. misol o'zbeklar podsho degan bor, vazirlar bor, qolganlari qul. Bir minut. Bir minut. O'zbeklar qayerda qulluq qilgan, aka? Vatanida. Va o'zini vatanida nimaga minnatchilik qilyapsiz, aka? O'zining bor. Nimaga aytgansiz qul deb? Qayerda? Qul. Qayerda qul? Qul. O'zbek qulmi? Конечно, va asrlar bo'yi o'zbek nima uchun shunaqa bo'lgan? Yo, men tushunmadim, aka, qayerda qulluq qilgan? U vatanida. Vatanida ishlash qullikmi? Vatanida mana misol san ishlayapsan, нихуя pul olmayapsan. Aka, Aka, na ye, hozir biz ham qul. Hozir ham qul. Ye, Murojaatchi bu masala bo'yicha huquqni muhofaza qiluvchi organlarga ham murojaat qilganini aytdi. Hodisa bo'yicha mas'ullardan rasmiy munosabat kutib qolamiz.